Urib jalab bor pulini tikib, buni odam qilaman deb ko'tarsa, bu ko't ash pul, ash urgan pullarni olib borib jalab. Oni yomon ko'rgan odamini, oni Botirni onasini so'kib tashlagan odamni oldiga borib, "Sardor aka, ya meni akam chich. Bitta qo'tog'i javob qo'yay, akajonim" deb gelikka jalab enasini jalab onasini o'tkazmagan geliklarda olib borib jalab yana Qozog'iston qizini olib kelib bilan Ag'damboqqa bilan yetalab yurgan ko't mashi bo'ladi bilan. Haqiqat kerakmi jalab? Ey? Hammang duxsan нахуй bilan. Hammang duxsan нахуй jalab. A ko'tarilmaysanmi jalab bilan? Sardor aktivimizni olib qo'yadi. Enang nomini olib qo'yadi. E muncha qo'rqoqsanlar jalab, bitta odam u ya. A bo'lsa 180lik jalab, 10 santimetr novchadir bizda. Qo'rqqani qo'rqqan jalab. Qaysi videoshini oldiga borsang, "Oy, Sardor o'qib qo'yadi. Aziz bu qilib qo'yadi." A nima qilib qo'yadi jalab? Nima qilib qo'yadi? Ey, ustozlikka ham yaramaydi. Mana men shogird bo'lib ko'rganman. Shogird ko'tarilishi boshlasa, g'iybat qilib, orqasidan tuhmat qilib, "Voy, men kutmagandim." Личка siga yozib, "Aka, ha, nima bo'ldi? Bizdan nima o'tdi?" desa, unaqa deb turib jalab donatoriniki, "Aka, ko'ryapsizmi? Buni bu sizni уровень ingizdagi bola emas, enangni omidagi bolami? A enangni omidagi bolami bu?" Oy, hamma narsangni jalab bilan qog'ozmi, dalilmi, dalil kelgan, sikib o'ynayman нахуй. Ana нахуй, donatorga yozganing ham turibdi jalab, boshqasiga yozganing ham turibdi bilan. Kap katta bola jalab, suqimday. Aktiv, aktiv deysan, ey jalab. Oni 20 ming, 60 ming qilgan aktivini boturib qilgan jalab. Menga ham u taklifi berishdi jalab. "Bekxan, bugungi kunda seni aktiving oni ko'tladan baland jalab. Men o'rgataman" deb tog'alar chiqdi menga. Ya to'g'risida jalab bilan. Oni rekordlari hammasi jalab, фальшивый jalab bilan. Botursa bo'ladi, botursa bo'ladi. Ey. 4000 odamga 2 ga, 3 ga botursa bo'ladi jalab. O'sha kelishib qilgan tog'alarni o'zi menga sotdi bilan. Yana hujjat qilasanlar, нахуй jalab. Men uma, men buma, men unaqaman, men bunaqa. Hozirgi kundagi aktiving ham нахуй bot. Накрутка jalab bilan. Yo, meni jag'imni ochmasin jalab. Ey, odam jo'natma menga, ey Aziz. Odam jo'natma menga. E, oringga qo'yyam jalab bilan. Qaytib yana bir marta onamdan so'ksang sikib o'ynayman liboyini. Ya bilat manetingdan o'tadda jalab, ey Akpen. Manetingdan o'tadda jalab bilan, Akpen jalab. Ey, men hurmat qilib jalab bilan aka aka qilganlarim chichib tashladi, нахуй. Вообще gapirmasin menga. Естіп жатсың ба? Естіп жатсың ба? Ha? Ешқашанда саған айтар бірақ сөзім, ешқашанда адамның сыртынан жамандама. Мейлі жаман болса да жамандама. Ey, Gandon. Qo'tag'imga gapiradimi Aynadan meni? көресің, ey, Gandon, aynadan Gapirmasin, ey. Gapirmasin нахуй, tushundingmi? Ey, osmon qo'lida bo'lsa tashlab yuborsin нахуй. Tushundingmi? Osmon qo'lida bo'lsa tashlab yuborsin. Ichi qoralik qilmasdan. Tushundingmi? Osmon qo'lida bo'lsa tashlab yuborsin, ichi qoralik qilmasdan. Сол халықтың алдында сен отырғаның осылай жарқырап. Сол халықтың алдында жарқырап отырсың осылай сен. Bo'ldi, bo'ldi, призрак aka. Nima, nimaga kelding meni oldimga? Nimaga kelding sen? Гош победа. Nimadan o'ynaysan?